Ko'ksi yorilish voqiyasi. Mana shu yilda Shaqqis Sadr voqiyasi bo'ldi. Ya'ni farishtalar kelib, muborak ko'kraklarni yordilar. Bu qisqa bayoni shundoq yerdi kim? Badaviy arab bolalari odatlaricha payg'ambarimiz ham 4 yashar chog'larda emakdosh bola bilan birga qo'y, echki, qo'zilarni boqib yurishar edi. Bir kuni emakdosh o'g'il yugurgan holda yig'lab kelib xabar berdi kim? Ukam Muhammadni oq kiyim kiygan ikki odam kelib ushlab oldi va uni yerga yotqizib ko'ksini yorib qo'ydi, dedi. Halima eri bilan bu dahshatli xabarni eshitib, hushlari boshlaridan uchdi. Faryod fig'on qilishib chopishib bordilar. Ko'rdilar kim, ranglari o'chgan, vujudlari o'zgargan holda turibdilar. Darrov quchoqlarga olishib, "Ey o'g'ilchog'im, sizga nima bo'ldi?" deb so'radilar. Anda payg'ambarimiz, "Oq liboslar kiygan odam sifatida ikki kishi keldi. Meni yotqizib, ko'ksimni yordilar. İçimge qo'l solib yuragimni chiqarib uni tildilar. Undan qora qonni oqizib tashlab, bir jom Kavsar suvi bilan ko'p yuvib chayqadilar. Mana sendagi shayton nasibasi ketdi. Endi senga shayton yo'l topa olmaydur deb yana qaytadan ko'ksimni tikishib qo'yib g'oyib bo'ldilar", dedilar. Qarasalar ko'ksilarda yorganning nishonasi qolib, izi ko'rinib turibdir. Bechora Halima xotun eri bilan bu karomatning haqiqatiga ishonmay, bu ishning xudo tarafidan bo'lganiga aqllari yetmay, ko'ngillariga turli xayollar kelib, ko'p qo'rqunchliklar tushdi. Bu ish jin shaytonlar qasdidan bo'ldimi deb gumon qilishdi. O'zlari payg'ambarimizdan ajrashishlari sira toqatlari bo'lmasa ham, bu hodisadan qo'rqib nochor payg'ambarimizni onalari Aminaga keltirib topshirdilar. Bu muborak bolaga bunday mehru muhabbat qo'ygan enagasi bizdan ruxsatsiz keltirdi. Albatta buning boisi bo'lsa kerak degan sababini Halimadan so'radilar. Avvalda aytmay yashirib turgan bo'lsa ham, so'ngra bo'lgan voqeani bayon qildi va "Bu ish jin shaytonlar tarafidan bo'lish imkoniyati bordir", dedi. Onalari Amina bu so'zga qarshi dedilar kim, "Bu bolam Muhammad bo'yimga bitgandan boshlab g'oyibdan ko'p ishorat bashoratlar ko'rib kelganman. Bu bolaning sharofatini bildirish uchun Tuhud kechasida necha turli karomat ishlar bo'lib o'tgandir. Endi bundoq ulug' xosiyatlarga ega bo'lgan farzandim Muhammadga hech qachon jin shaytonlar yaqinlasha olmaydilar", deb Halimaga hurmat ko'rsatib ruxsat qildilar. Shu chaqda payg'ambarimiz 4ga to'lib 5ga qadam qo'ygan edilar. Mana bu voqea payg'ambarimizga yosh bolalik vaqtlarida bo'lgan mo'jizalarning birisidir. Buni Shaqqis Sadr deydurlar.